Joriy yilning yanvar oyida Andijon viloyatining Buloqboshi tumanida sodir bo'lgan qotillik haqidagi xabar tezlik bilan atrofga tarqaldi. Bu jinoyatga nafs balosi sabab bo'lgan. Gap shundaki, qo'lida chaqalog'i bilan ijarada yashash uchun kelgan ayolning ijarachining ko'ngli tushib qoladi go'yoki. Spirtli ichimlik ta'sirida bo'lgan nafsiga qul oshiqning xatti-harakatlari natijasida norasida go'dak vafot etadi. Sud esa ushbu shaxsga hukm chiqardi. Joriy yilning yanvar oyida Buloqboshi tumanida sodir bo'lgan qotillik jinoyati bir zumda barcha tarafga tarqagan edi. O'zim uyimdan chiqib ketganman, keyin qizimni olib o'zim yurganman sarson bo'lib. Qo'lida chaqalog'i bilan begona uyga ijaraga kelgan ayol ijarachining ko'ngliga tushib qoladi. Spirtli ichimlik ta'sirida bo'lgan ijarachi tungi soat 2larda o'zining yashash xonadonida ijarada turgan ayolning uxlayotgan xonasiga kiradi. Soat 2da biz uxlayotgan joyimizga, yotgan joyimizga kirib bostirib kelgan. Qizim uxlayapti, men o'z kirganini sezdim, o'zim uxlaganga savoldim, qayerdagi gaplarni gapirib meni nafsoniyatimga tegmoqchi bo'ldi. Oyog'imni ko'rpaning ustidan oyog'imni shamoqchi bo'ldi. 2 litr yo 3 litrlik suv bo'lgan. Ashi qayn pechkaning ustida qaynoq suv bo'lgan. Chaynikda qaynagan suv bo'lgan. Shu qo'yilgan. O'z nafsining qurboniga aylangan bir insonni deb norasida go'dak hayotdan ko'z yumdi. Dastlabki ko'rganimizda qaror asosida Buloqboshi tez tibbiy yordam shoshilinch bo'limida ko'rganimizda umumiy holati og'ir holatda bo'lgan, toksik holatda bola hushida, lekin og'riqlar hisobiga bezovtaligi aniqlangan va bu kuyish xastaligini 3-3 darajadaligi aniqlik kiritish maqsadida ekspertiza o'tkazilayotgan vaqtda shu oraliqda Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markaziga kambisologiya bo'limiga o'tkazilgan va shu yerda ma'lum bir vaqtdan keyin oraliqdan keyin biologik o'lim qayd etilgan. Endi o'limiga shu bevosita umumiy holatdagi o'zgarishlar kuyish xastaligini bevosita ta'siri bo'lgan. Andijon viloyati Buloqboshi tuman sudida yoshgina bolakayning o'limiga sabab bo'lgan fuqaroga nisbatan sud ishi ko'rib chiqildi. Spirtli ichimlik iste'mol qilib bir insonni vafotiga sababchi bo'lgan shaxs endi qolgan umrining 8 yilini ozodlikdan mahrum qilingan holda o'tkazadi.